Akalar, videoni oxiriga qadar ko'rib turinglar, da xohlasa bugungi haqiqiy zo'rlardan, egizakchi variantlardan, вообще qo'ziladi, tozalardan chiqaraveramiz. Videoni oxiriga qadar ko'rib, like bostiraverasizlar. Qani, unda biz videolarimizni boshladik. Qulog'i ham uzun ekan qo'yni. Narxi nima deymiz, aka, buni? Bu narxini Bu bolalar. Mashalloh, mana qo'ylar. Bo'ldi. Aka, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, Akmalxonuz kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Xudo xohlasa bugungi 3 partiya, 4 partiya qo'ylarni yaxshisidan, zo'ridan chiqarib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ring, bugungi o'ta ham go'zallardan egizakchi so'ragan akalarimizga egizakchi ona bolalardan ham chiqadi, akalar. Bugun 2025-yil 6 oktyabr, hafta kuniga dushanba. Boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya, Xudo xohlasa, qani unda biz videolarimizni Orifbek akamiz bilan boshladik. Yana Akmaljon. Keldik, vaziyat yaxshimi, Qonim aka? charchamay. Bugunga necha partiya chiqadi? 3-4 partiya qilib beramiz, aka. 3-4 partiya. Birinchi partiyasiga qanaqalardi? Birinchi partiyamizga bitta yakka bolalik. Hop. Birinchi bolalik. Yakka bolalik. Ikki, ha. Разрез larni qarang, Xudo xohlasa qo'y haqiqiy Qo'yni go'zal ekan. oldi orqasi bir xil emas, Akmaljon. O'ta ham tikka Tishini ham ekan qo'ya. ko'rsatib bitta. Qani, tishini ko'rsataylik. Ikki tish. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Oldin o'ta yaxshilab oldi. Mashalloh. Akalar, like bosib, kanalga obuna bo'lib qolsa, zo'rlardan chiqaradi. Bunisichi, bunisi? Egizakchimi bu? Bunisi egizakchi. Nechinchi bola bu? Oltita bu. Ikkinchi Bolasi. bolalari-da. Ikkinchi bolalari. Ikkinchi bolalari. Gap yo'q. Qo'chqor so'l bolalari. Bolalari qo'chqor so'l, ha? Bunisi qo'chqor. Bu tarafga qo'yib yuboringchi egizakchilarni. Onasini tishi nechta? Oltita. Oltita. Ikkinchi Yana bola- bolasini olib yurishaveradi, da Yana bir xolasa. uch-to'rtta bolasini olishaveradi Gap hozircha. yo'q. Buni liniyasi qanaqa buni? Qirg'izdan o'tgan bu yoq? Qirg'iz o'tgan liniyasi bilingiz точно to'g'ri. Gap yo'q. Qirg'izdan o'tgan variantlardan keladi, xohlasa. Bolalarga qarang, o'ta ham go'zal ekan. Turgan puldan foyda yo'q. Pul shuni olib qo'ying, qo'yiladi, haqiqiy baraka topadigan variantlardan. Akmaljon. Nima deysiz? Aziz akam shunda buni ikkita bolasi. Ikkita bolasi ham haqiqiy go'zal ekan. Qo'yni qarang uzunligini. Qo'chqor so'g'li. Mashalloh. Mana qo'ydi. O'ta ham uzun ekan bolalar. Bo'ldi, qo'yib yuboraylik. Bolalar necha oylik bo'ldi? Bolalari bir oyda o'tdi, 1,5 oy taqriban. 1,5 oy Ha, atrofida. bir oy o'tdi. Egizakchi narxi qancha deymiz, aka? Ikkisi Akmaljon endi bu 1,5 ming, 1300 emas. Hop. 13,5 million bo'lsa, Ha. Toshkentgacha доставка qilib beramiz. Доставка sichi-da. Бесплатно доставка. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. 13,5 million so'm. Mana o'zi to'laydigan variantlar bu. Hop. Akmaljon. Mana bu ham o'ta baquvvat ekan. Mana o'zini qarang. Joningiz sog' bo'lsin. Qirg'izdan o'tgan variantlar. Mana o'zi to'lab to'lab, past to'lab bo'ldi. Hali ham to'laydi o'zi. Bu bolalar. Buni olinmaydi. Mashalloh. Mana qo'ydi. Bo'ldi, qo'yib yuboravering. Bunichi, aka, bu narxi nima deymiz endi? Buni ham qo'yib yuboravering mana shu tarafga. Buni narxi mana biryaptimi, qo'shisi ham o'zi. Onasi ham lekin katta ekan. Bolasini qarang. Bu birinchi bolami bu? Birinchi bolasi. bu. Kashtandan qochib qolgan ekan bu. Kashtandan qochib qo'ygan ekan, ha. Lekin qulog'i ham uzun ekan qo'yni. Narxi nima deymiz, aka, buni? Bu narxini Akmaljon 12,5 million so'mga Bo'ladigan. bo'ylab, ha, Toshkentgacha бесплатно доставка sini. Доставка sini ketaveradi, ha? Gap. Voha tomonlarga доставка miz bor, kelishamiz. Ikkovini olishsa-chi? Ikkovini olishsa 26 million bo'lar ekan. Ha. Telefon qilib kelib ikkovini olamiz deyishsa, chiroyli qilib o'tib beramiz. Ikkovini olishsa 26 millionga o'tib berasiz, ha? Ha. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, kerak bu bizni birinchi partiya. Bundan keyingi qanaqalardi? Zo'rlardan bor, uni chiqqanda ko'rishaveradi. Ketdik unda. Ko'rsa yaxshilar, ha. Xudo xohlasa, akalar, ikkinchi partiyasiga mana bunaqa qo'ydi haqiqiy zo'rini urg'ochlarni kichikroq variantlardan pul yengilidan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa kelgan soni nechta, aka, bunda? Akmaljon 7 dona. 7 dona. Haqiqiy zo'rlardan ekan lekin, akalar. Ikkinchi partiyamiz, xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'ring, aka, bundan ham zo'rlardan chiqaveradi. Bular yoshalik qanaqa, aka, buni? Bular yoshlar Akmaljon 7 atrofida bo'lsa kerak. 7 oy atrofida. Ha, bitta mana 5 oyligi bor. Qani tushani, aka, bitta. Oq o'si. Oq bo'lsa ekan haqiqiy. O'zini qarang, Akmaljon. Mashalloh, akalar, mana. Оптом ichida ketaveradi, da xohlasa. Ha, оптом ichida ham ketaveradi. Gap yo'q, bo'ldi, qo'yib yuboraman. Bularni narxi nima deymiz, aka? Akmaljon bular 7 donasini оптом ga. Hop. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha so'rashsa, Ha. Nechi pul? 3,5 million so'mga ketaveradi. 3,5 million оптом iga. 37 emas, ha. Dona bo'lgan nechi pul? Dona bo'lgan kelishamiz. Oz emas, virus bo'ladi, ko'p emas. Оптом ga narxini sal tushib berasizmi, aka? Telefon qilishsa xayriga o'tib berasizmi? Yaxshiligiga tushib berayin, Akmaljon. Sal kelishtirib bering aka, telefon qilib obunachilarimiz sizga. Akmaljon, qarab turing. Hammasini olishsin. Hop. 50 ming kam berishsin. 3 million 450 dan. Ha. Доставка si bilan ketaveradi. Доставка si ketaveradi. Gap yo'q. Доставка si bilan akalar 3 million 450 dan. Bitta emas. Ha. Ikkita emas. Uchta yoqqanini olishsin. 100 mingdan qo'shib bering. 3 million 500 dan bo'ladimi? 3 million 550 dan Ha, bo'ladi. uchtani olishsin. Hop. Kamida. Yoqqanini. 100 ming so'mdan pulisi. O'zingiz chiqarib berasiz nechi puldan? O'zim chiqarib beraman. 100 ming minusda. Minusda. Ha. 3 million 350 mingdan o'zinglar chiqarib berasiz. Nechta chiqarib berasiz? Bir juft chiqarib berasizmi? Bir juft chiqarib beraman. Gap yo'q. Оптом iga 3 million 450 dan akalar, xudo xolasa kelib ko'raman degan akalarimizga ham lokatsiyalar tashlab beramiz. Qo'ylar Kelib ko'rgan odam oladi. Yoki Gap yo'q. Qo'ylar o'ta ham sifat ekan lekin. Bu qo'ylar uzunligi. Mana jamoalar. Ular quloq qarang. Mashalloh. Bular просто dalovazi yem ko'rmaganda shunga xolos. Ha, arzon ekan deb o'ylashmasin. Haydag'on ekan deb. Lekin birinchi qo'l ha bu. Birinchi qo'l bu, biz ko'p qo'ymaymiz qo'ysa, Akmaljon. Ozgina qolsa kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram deydi. Xuddi shundayda. Bu ikkinchi partiyami? Ikkinchi partiya. Bundan keyingi qanaqalardan? O'ta dahshatlari. Ketdik unda. Akalar, uchinchi partiyasiga da xolasa mana bunaqa qo'yiladi zo'rlardan boqaman, puli arzon serxaridor variantlardan kerak. Ikki dona ozgina chit kavagida saqlaganlardan kerak. Bu qo'ylar qarang, o'ta ham go'zallar. Ikkovi ham urg'ochim baylar. Ikkovi ham urg'ochi. Yosh oyligi qanaqa buni? Yosh oyligi 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida. Bo'ylari Qo'ylari bir 70 bag'da. 70 ag'bog'da. Bir jupidan boqaman deganlarga da xolasa zo'rlardan. Narxi ham arzonmi, aka? Narxi ishkalan, Akmaljon. Mana shu rangga o'xshagan ishkalan. Alloh, bu qo'yni qarang aka, to'lay ostida. Mana xo'rozini qarang, Akmaljon. Yosh bo'lsa qaramay to'laydi boshladi o'zi. Oldi ham keng. Ko'kragi ham keng ekan, ikkovniki ham. Mana eti ham bir xil. Xullas, yaxshi qo'ydi bolalari. O'zingiz sotgansiz, xudo xohlasa, Ha. ishonchli variantlardan. O'ta ikkovi ham. Narxi nima deymiz, aka? Bu narxi ham, Akmaljon. Hop. Buni ikkovini olishsin. 7 million so'mga yetkazib beramiz. Доставка sida. Доставка sida. Narigilarda bo'y qanaqa edi? Bundan oldingilar. Bundan oldingilar ham shu 70 dan 55 gachada. Telefon qilsa o'lchab ham beraverasiz. Ha, telefon qilsa o'lchab video qilib beramiz. Qo'ylar qarang, haqiqiy polvon ekan ikkovi ham. Доставка si. Доставка si 7 qarab million so'm turing. bo'lishimi? Toshkentgacha бесплатно. Hop. Niyat qildim, ishqiboz bo'ldim, ikkita qilishqasiga deb telefon qilishdi, реальный. Qayerga o'tib beraman? Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasiz. Telefon qilgan odam, ishqiboz bo'lgan odamni qaytarmaymiz, to'g'risi. 7 million so'mga доставка sini e'tibor beradi. Xayri ham bor. Xayri ham bor. Butun. Kami yo'q, ozgina xayr qilib beramiz. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu oxirgi partiya. Buni, Akmaljon, tanlab olishga ham ketaveradi narxi bir xil, tashni bo'lib o'rtag'ini. Tanlab olishsa, Ha, o'zi ikkita bittasini olishsa, mabodo bittasi yoqdi deyishsa, telefon qilishadi, shu narxni o'rtasidan bo'lib olishaveradi. Gap yo'q. Bunchasi bunisi qimmat, bunisi arzon. Telefon qilishsa har yo'liga ish bitadi. Ha, xudo xohlasa ish bitiradi. Bu oxirgi partiyami bu shunda? Oxirgi.